Assalomu alaykum obunachilar, vatandoshlar. Mana bugun sanamiz 25-oktyabr sanasiga yetib keldik. Bog'imizda yangi uzum navlari kelgan, o'shalarni kesyapmiz. Mana bog'imizda uzumlarni kesish jarayoni bo'lyapti. Mana yosh ko'chatlar mana. Bunga bitta o'rin bosar, 3 ta novda qoldirilgan. Yangi navlarni kesyapmiz. Qiziqqanlarga qalamchalardan tayyorlab beryapmiz. Bular o'zimizning mahalliy navlar, Mers, qora damiskiy, go'zal qora. Hamma navlarni shunaqa qilib kesib taxlab qo'yapmiz. Nomlarini yozib adashtirmay. Valgadon, yirik bo'ladi, oq uzum. Qiziqqanlar bo'lsa, qalamchalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Tayyorlab beramiz. Yangi uzum navlarining narxlarini ko'pchilik qiziqadi. Narxlarni juda arzon qilib qo'ydik shu yil. Birini qimmat, birini arzon demasdan har birini hammasini bir xil narx qilib qo'ydik. 15 ming so'm qilib. 15 ming so'm qilib qo'ydik narxini. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Qalamchalar soni cheklangan. Mana bular bu yilgi payvandlar mana. Buba degan nav. Mana shunaqa yangi navlarni kesyapmiz.